Yugoslavskiy proеktdan uch xonalik uyni ko'ramiz uyimizning kirish eshigi uchinchi qavatda joylashgan uch xona to'rt xonaga aylantirilgan mana bu yotoqxonalardan biri remontlar o'rta hol bu kladovkasi bo'lyapti жидкий oboy qilingan razdenni planirovka. mebellar hammasi qoladi faqatgina texnikalar olinar ekan uyimizning umumiy maydoni esa 80 metr kvadrat 5 qavatlik uchinchi qavat o'rtada joylashgan mana bu yana bir yotoqxona bo'ladi konditsioner bor ekan aytgandek texnikalar olinadi ho'p mebellar qoladi санузелl ham alohida suv gaz svetda muammo yo'q bugungi hududimiz prospekt navoiy bo'lyapti yoki mchs binosini orqa tomoni gagarin ko'chasiga ham qaraydi bu tomon oshxonani o'rni va oshxonamiz balkonga chiqqan olti metrlik balkon bor bugungi uyimiz ipoteka asosida ham sotiladi narxi ellik olti ming dollar yana kelishtirib beriladi bu oxirgi baho emas ipotekaga kamida yigirma ming dollar bo'lsa ushbu uyni sotib olishingiz mumkin rahmat